misol har xil odam bor-da, har xil bemor, uni bilmaysan, tushunmaysan oldindan. Operatsiya kelguncha umuman boshqa odam. Operatsiyadan keyin boshqa odam. Operatsiyagacha kelguncha, ya'ni bal to'g'ri, endi sal ishi bitguncha desan, sal qo'polroq bo'ladi-ku. Lekin operatsiyadan oldin nima desang, xom deyiladi. Misol uchun qanday qolishini biladi, 3 oy 6 oydan keyin natija bo'lishini biladi, sabr qilish kerakligini, rekomendatsiyalarga rioya qilish kerakligini biladi. Tushunadi, согласие beriladi, 1-2 ta voraqlab, bo'lib o'qib chiqadi, xom deydi. Operatsiyadan keyin boshqa odam. Hayronsan. Asabiyinga tegadi, boshqa qiladi, o'zi terisini bilmaydi. U organizmini o'zi bilmaydi. O'sha bemori yoki sen o'zing organizmingni o'zing bilmaysan. Chandiqqa moyilmi, allergiyasi bormi yoki yo'q deb so'ralar. To'g'ri, allergiyasi borlarda chandiqqa moyillik, saqirlar borlarda chandiqqa moyillik bo'ladi. Chandiq ham bu ikkinchi tema, rezultat temasiga gap ketadi. Rezultat o'ng tomonda ko'proq, chap tomonda kamroq, yoki naborot bo'ladi. Yoki masa asimetri, simetrichni oladigan bo'lsang, u ham har xil narsa. Ko'zimizni o'zi boshidan do ikki xilligini. Bu postiga ham shu narsa saqlanishini, lekin oxirgi natijagacha sabr qilish kerak bo'ladi. U har 2 kunda yozganida natija o'zgarib qolmaydi. O'zini ham asabini buzadi. Yo doktor, shifokorni ham asabini buzadi. Shifokor to'g'ri 24 soat 5634 ta odamga xizmat ko'rsata olmaysan. Boshda tushuntirib berding, 7 kundan keyin ipnogan kelganda обратный связь yana savol javob bo'ladi. Mana sizda xotirjamlik bor. Keyingi 2-chi haftada yana 50% kamayadi. Lekin oxirgi natijamiz masalan, mana shu oydan mana shu oygacha, 3 oydan 6 oygacha yoki boshqa operatsiyalarda burun bo'ladigan bo'lsa, 6 oydan 1 yilgacha. Shu narsalarga tayyor bo'lib kelgan, psixologik tayyor bo'lgan bemorlarni operatsiyaga olishimizni natijani muvaffaqiyatli bo'lishiga olib kelgan narsa hisoblanadi. Bir xil bemorlarimiz bor, pozitivni. Qizarish ham bo'ldi, atyog ham bo'ldi, yana doktor dedi, ha desa, yana nima ispomagatsin, yordamchi narsalar qilsak bo'ladi. Bu shifokorga yana motivatsiya beradi-da. Ha, to'g'ri tushunyapti. Demak, informatsiyasi bor operatsiya haqida. Desa-da, krem yozib berasan, chandiqqa qarshi krem. Yoki mikrotok. Ya'ni 10 kunga qatnaysiz, 10 minutdan qilinadi. Atyoglarni ketkizamiz deb qatnaysan. Bu ikki tomondagi munosabatni yaxshi bo'lishi, natijani yaxshi bo'lishiga boradi. Senga negativ yozursa, negativ yozilib bo'ldi deysan, shifokor o'zi qilgan ishini qabul operatsiya oldi. 2 soat ketkizdi, 3 soat ketkizdi, ko'zining nurini, belini og'rig'ini ketkizib bo'ldi. Buni ortiga yo'q. Allohga tavakkal qilib kelgan, shifokor Allohga tavakkal qilgan, bu natijani Xudo beradi bu yo'lga. Sababiyatni to'g'ri qilingan. O'shaning uchun rekomendatsiyaga to'g'ri yondashib, shifokor aytgan qilib, shifokor bilan oxirigacha do'stona bo'lsa, shifokorga chiqasiz, shifokor atkaz qilmaydi o'zining ishini. Qilgan bemor oxirigacha olib borgisi keladi. Sani xatoing borib, boshqa bemoring boshqa xirurgga gapirishni o'sha shifokor ham xohlamaydi. Yoki shifokor sen operatsiyaga kelganingda, sani misol uchun ko'nglingda dog'i bo'lmaydi, oq holat kelgan insonda, misol uchun yomon qilib beraman, yomon chiqaraman, xato qilaman degan niyat bilan yoki boshqa narsa qilib qo'ymaydi, olmaydi. Ilohim yaxshi chiqsin deydi, munosabatlarimiz zo'r bo'lsin deydi. Shunga o'xshagan narsalarni mutanosibligi to'g'ri bo'lsa, muvozanat bor joyda natija zo'r bo'ladi. I obязательно punktualnost i doimiy aloqa vrachga nimadir ne to'bsa, biz doim tayyormiz, yordam berishga boshlaymiz. O'shaning uchun shifokorlarni ham o'zlaridan qiynamasliklarini xohlaymiz hamda to'liq psixologik tayyor bo'lganda kelish kerak, shartta bosib borish kerak, operatsiyani haqiqatan ko'rsatma bo'lsa.